Bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoida. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz o'zi Urganchi mahallasiga tashrif buyurganmiz. Gulzor ko'chasiga bu yerda Abbos akamizni 50 yoshlik yubileylar bilan tabriklab qo'yamiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Santalat onamizga ham ajoyib gullarimiz bor. Barcha sovg'alar qizlari Sanobaraxon, o'g'illari Jurabek akam nomlaridan. Qolaversa Shirinlar shakar nabiralari Marjonaxon nomidan ham tabriklab qo'yamiz. Abbos akamni dunyoga keltirgan onajonlari Temur onamizga ham ajoyib gullarimiz bor. Buni ham yetkazib qo'ysak bo'ladi. Qaramiz. Sizni yaxshi ko'raman, qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz bilmaganim bor, so'zlarda mehribonlar. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan koshonada ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Man hurmat va ehtiromli albatta bugun kechamizning sababchisi bo'lgan Abbos akamni davraga taklif qilandim. Qanday chiqishi Abbos akam. Assalomu alaykum Abbos akam, yana bir bor tavallud ayyomlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Ajoyib bayramlaringiz, 50 yoshlik yubileylaringiz sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurdik. Bir-biridan mehribon farzandlaringiz, mehribon o'g'lingiz, mehribon qizingiz. Aytiladiki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, oilamiz ustuni bo'lgan qiblagohimiz, qadar buzurgvorimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Albatta xohlardikki, dadajonimizga bir-biridan ajoyib sovg'a-salomlar olib keling. Nimagaki bizlarni dadamiz juda-juda ko'p tug'ilgan kunlarimizda har doim sovg'a-salomlar berib kelganlar. Bizlarni xursand qilib kelganlar. Albatta endi o'rin almashadigan vaqtimiz keldi. Endi bizlar sovg'a-salomlar beraylik. Bizlarni dadamiz qabul qilib olsinlar, uyimiz to'rida savlat to'kib tursinlar deganlar. Siz uchun farzandlaringiz nomidan qizingiz Sanobar opam, o'g'lingiz Jurabek akam, qolaversa Shirinda shakar nabirangiz Marjonaxonlar nomidan bosh oyoq sarpolar gulduroz qarsaklar bilan qabul qilib olsam bo'ladi. Kechirimlar so'rayman takror, dadasizni yaxshi ko'raman. Abbosaga yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlaringiz muborak bo'lsin. Saltanat opam shu yerdami? Saltanat opam, keling ularga turib oling. Nimagaki mana shu farzandlaringiz, aytiladiki, otajonimiz bilan onajonimiz har doim yonma-yon tursinlar, yonimizda bo'lib tursinlar. Onajonim juda-juda chiroyli ayol. Bizdan eng chiroyli ayol kim deb so'rasalar, biz shubhamiz, shubhasiz onajonimiz chiroyli deb javob beramiz.
Namagaki, ona jonimiz bizlarni dunyoga keltirganlar, voyaga yetkizganlar, ta'lim tarbiya berganlar. Albatta ona jonimga chiroyli gullardan olib kelasiz deganlar, ajoyib bo'lgan guldastalar. Aynan siz uchun guldiraz qarsaklar bilan birgalikda. Albatta kerma tavallud ayyomlari sizga ham muborak bo'lsin. Birgalikda chiroyli bo'lsinlar qiling. Xo'sha qaring, yuzingizdan ko'zingizdan tabassum arimasin, bahoriy kayfiyat sizlarni tark etmasin. O'zi bugun mana shu ahvolda sizni dunyoga keltirgan mehribon onajoningizni tabriklasak bo'ladi. Nimagaki har bir ona borki farzandini dunyoga keltirarkan albatta o'limni bo'yniga oladi deyishadi. Shu sababli Temurxon onamizga ajoyib bo'lgan guldastalar olib kelganmiz. Xodimimizga iltimos qilib yetkazib qo'ysalar, guldiraz qarsaklar bilan qabul qilib olasizlar albatta. Albatta onajonimiz ham mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib gulsinlar. Yuzlardan, ko'zlardan tabassum arimasin. Hali juda ko'p yillar nevara, evara, chevaralar to'ylarga bosh bo'lib gulsinlar. Hammani boshiga bosh bo'lib, sog' salomat bo'lib gulsinlar. Abbos aka, hal bu xabar emas, mana shu farzandlaringiz aytiladiki bizlarni otajonimizga, onajonimizga aytar so'zlarimiz bor. Yuragimiz ostida, qalbimizda saqlab yurgan gaplarimiz bor. Ikki mehribonimiz dargohlarga tashrif buyursangiz, albatta shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Men kecha mana shu salomlar qo'yib Jo'rabek akamlar bilan gaplashdim. Ancha bo'ldiki, o'shani yozib qo'yganmiz u, o'zlarga hech aytolmayapmiz. Shuni albatta dargohlarga tashrif buyursangiz, qiblagohimiz bo'lgan otajonimizga, jannat makonimiz onajonimizga shuni o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar. Agar Abbos aka qarshi bo'lmasangiz, santala tomon mayli desangiz, mehribon farzandlaringizdan sizdan shuni ajoyib bir izhorni men o'qib yetkazib qo'yaman. Ota onamga deb boshlanibdi. Tunlari uxlamay bedor bo'lganim, men uchun kuyinib zor-zor bo'lganim, hayot tashvishidan ozor ko'rganim, otamni, onamni asrab olmoq. Ularning borligi davlatim, taxtim, quvonchim, shodligim, eng oliy baxtim. Yetganda ko'tarib haj qilish ahdim, otamni, onamni asrab olmoq. Shay turib tunu kun xizmatim qilay, yuzlarim silabon g'animat bilay, solih farzand bo'lib duosin olay, otamni, onamni asragin Alloh. Ruhida kech kelsam ko'zlariga yon, boshimda volidan parvona har on, farzandim tinchmi deb o'ylaydi hamon, otamni, onamni asragan Alloh deb mana shunday deb bo'lgan satrlarni albatta ikki mehribon farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar bo'sh bo'lsa guldiraz qarsaklaringizdan birgalikda yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib bo'lgan bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sog'lik salomat bo'ling. Albatta Abbos aka tug'ilgan kundan joy bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni uxlab o'chirmasak, yaxshi jilaningizga deb turmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Ustida turgan shamlarni yoqib beramiz. Endi yaxshi tilaklar, yaxshi niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishasiz. Qalamat qilaman. Rahmat yana bir bor tavallud ayyomlar. 50 yoshli yubileylar muborak bo'lsin. 50 bahorlaringiz sizga muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. O'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yuring. O'zim nomimdan qolaversa, Aziz Ros jamoasi nomidan ham sizga chin qalbimizdan sog'lik, salomatlik, ulkan baxt tilaymiz. Albatta endi shunday chiroyli bayram olamizdan. Agar albatta xonadon sohiblari qarshi bo'lishmasa, Abbos aka Santala topa qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shiq o'yiniga o'yin kulgi bilan davom ettiraylik. Bayram bayramday bo'lsin. Baylim Abbos aka. Go'r marhamat. Marhamat, juda ko'p o'tib olganlar barcha.
Rahmat. Tanrı zarmalarına karşı muhurlar koyarak, fakat o yüzden de etkisi olsun. Çıraylı kılıklarına yoksulat, abi istelik de kolaydı, kolaydı ise, Tanrı zarmalarına karşı muhurlar koyamaz. Matlamat geldiğine uğraş, fantasiyasıya, bahçene, fantasiyasıya taklif koyamaz. Rahmat, bahçeye.